Zakirova, qo'lingni to'g'ri qilib o'tir. Nimaga shu ustoz senga yopishib olgan? Sani kelin qilmoqchi bo'lgan o'qituvching. Mana mana shu qizga seni uylantirmoqchiman. Qo'ying, oyi, o'zi tanimagan qizingizga meni uylantirmoqchimisiz? O'quvchim 2 yildan keyin maktab bitiradi, zato o'zim kontrolga olganman, yo'q qo'ymaysan. Hamma o'g'il bola, qiz bola o'tirasan, sen bu bilan o'tirasan, sen Ravshan bilan o'tirasan, Zakirova sen o'zing o'tirasan. Zakirova nima qilib ketdi? Norin. Ha, yaxshi tikishlari ham yaxshilab o'rgatgan o'qituvchisi. Zakirovaga 3 qo'yib yuborasiz, to'zi. To'rga tortadi-ku. Hozir unga yaxshi baho qo'yadigan bo'lsangiz, o'qishga qiziqib qoladi. Institutga kiraman deydi. Menga unaqa qiz kerak emas. Men o'zim kelin qilmoqchiman. Ana yuziga ham 3 qo'ydirib kelaman. Qo'yib yuborsangiz-chi. Zakirova, doskaga chiqing. O'zbekiston madaniyati juda ham qadimiy tarixga borib taqaladi. Qadriyatlarimiz boshini yurar ekan yaxshi. Bu meni o'g'lim Iskender Buildings'da yangi mezbon loyihasidan uyagan. Aytmoqchi bo'lganim, kimni kelin qilsam alohida chiqara olaman deydi Zakirova. Zakirova, sen qolasan. Voy, ustoz nima ish qildimi? Hamma bola ketsin, keyin ketirasan. O'g'lim rashk qiladi. Zibo, maktabimizgacha suvchilik kelishibdi. Sen sinfingni so'rashyapti. Yo'q, qani yuringchi? Mana qiz qanaqa? Juda yaxshi oiladan to'g'ri tanlov. Bunisi-chi? Bu ham rosa odobli, aqlli qiz. Bunisi-chi? Yo'q, buni kelin qilmaylar. Tishini yuvmasdan keladi. Maktabga hamma bolalar bilan gaplashishgan. Qo'rovlarga ham qolmaganlar. O'z damas taqatmaydi. Hamma damaschilar bilan gaplashgan. Umuman buni kelin qilmaylar. Astag'firullah. Kim shu qizni kelin qilar ekan? Hattoki tishini ham yumasa ekan bu. Voy, nima hamma meni yomonlab ketyapti? Endi meni kim kelin qiladi? Xafa bo'lma qizim, men seni kelin qilaman. Rostdan kelin qilasizmi? Men kelin qilmasam seni hech kim kelin qilmaydi, bilib qo'y. Qoch. Qishlog'im, sirrochli muhim xabar. Ertalab qishlog'imizga shaxsan hokim buvani o'zlari kelyaptilar. Birontang uxlamaysan. Ertalabgacha mahallani hamma joyini asfalt qilamiz, obod qilib, ko'kulkacha qilmaymizmi? Xo'p. Jenskiy sovet o'zingiz nazorat qilasiz, tushundingizmi? Xo'p bo'ladi, raisim. Bir kishi hamma uchun, hammamiz hokim buva uchun. Qani, qarsak. Rajva, Ha, hokim kelsa mazza bo'lar ekanda. nimaga? Mahallamiz obod bo'ladi, qishlog'imiz asfalt bo'ladi. Meningni eri bo'ladi. Qirg'i xolay taytu, nima rais chalg'itasan? Hammaga ishga davay. Davay, hamma tarqal. Tez. Hokim buva kelguncha qilaylik ko'kulkacha. Yaxshi, Jenskiy sovet. Xo'p, rais. Men ketdim, odam kam, odam olib kelaman. Sen nazorat qilib tur, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, raisim. Sen kim, Madonnami? Yo'q, Sapargul. Nima achib taqvagansiz, Sapargul? Voy. Ishlang, ish qiling. Men Xo'p ketdim. bo'ladi, raisim. 941-yili. Doniyor Mali. Rais bu, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga qara. Ertaga hokim buvani shaxsan o'zlari kelyapti qishlog'imizga. Hamma o'qituvchilarni yig'asanda daraxtlarni oqlaysanlar, tushundingmi? Rais bu, biz daraxt oqlasak, o'quvchilarga kim ilm beradi? Bular bo'sh qolishadi-ku. Ha, o'quvchilar bo'sh qolyapti, ha. Bo'lmasa hamma o'quvchilarni olib chiqasanda latokni tozalashsin. Hokim kelyapti, Faqat menga kerakmi hokim? Bu turinglar, tur. Bog'bon, 100 ta mana shu ko'chatingdan berasan, hokim kelishiga yo'llarimiz yig'i ekamiz. Pulini kim beradi? Ha, hokim ketgandan keyin sug'urib qaytarib olib kelaman. Shunaqasi bo'ladimi? Ha, bo'p kelgan-ku, shuncha qilardik-ku, esingda yo'qmi? Bitta tikan qolmasin, hamma daraxtni oqlaylar. Ha, oqlaylar. Hayda. Ha, Sizga xizmat yo'qmi? menga qara Alkash. Senga xizmat shu hokim ketguncha ichmasdan turga iltimos sendan. Voy, bina o'qiyin dedi. Qishlog'imiz uchun harakat qilib ko'r, bir kun ichma. Bor. Rais bu, Ha, bu hokim so'zi qanday paydo bo'lgan o'zi? savol tuturuvni qara. 18-asrda bitta kostyum shim kiygan odam uzoqdan kelayotgan ekan. Uni ko'rgan odamlar, kim kelyapti? Kim kelyapti? Shu bilan hokim bo'lib ketgan ekan. Kim kelyapti? Bari seniqa, boshqa savoling yo'qmi? Boshana. Ichma. Ye. Texnologiyami nima deydi? Texnologiya. Rais baba innovatsion. Mana bu yigit Turkiyada non yapadigan tandir olib ketdi. Bu tandirmi bu?
Ha, Turkiyani Panimo zotiga tegishli tandir bu. Mana ko'rdingizmi? Yarim soatda 500 ta non chiqarib tashlaydi. Endi Navoiylarning keragi yo'q. Yo, haqiqiy non. Bu baribir duxovkada buni mazasi tandirnikidek bo'lmaydi. Ya, rais baba, shu joyda adashdingiz. Uning ichida tandiri bor. Qarang, orqasini tep-tekis. Mazzasi tandirnikidan zo'r. Qishlog'imiz uchun katta yangilik bo'pti. Birinchi bo'lib hokimini mana shu yerga olib kelamiz. Hop, polvon. Innovatsion. Ana! Mahallamiz obod bo'ldi. Ya, hokim bu kelyapti. Hammangni qo'ling ko'ksingda bo'lsin. Hokim bu, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerga o'tib ketdilar? Razorat qilib kelsa kerak menimcha. Razorat qiladi. Rais bo. Hokim boshqa qishloqqa o'tib ketdilar hozir. Bu yil kelmas ekan bizni qishloqqa, keyingi yil kelar ekanlar. Voy, men bemalol aytsam bo'lar ekan, rais bu bar hokim kelmas ekan bu yer. Mana u ichishni o'ylaydi, men nimani o'ylayapman? Rais bu shuncha xatti-harakatni hokim kelishi uchun qildik-a. Mana o'zimiz qishlog'imiz birlashib bitta bo'lib mahallamizni obod qilsak bo'lar ekan-ku. Обязательно hokim kelishini kutishimiz kerak-ku. Aqlli, men ham o'ylayapman shuni. Haqiqatan o'zimiz qilsak bo'lar ekan-ku, ha? Birlashib nimalarga qodirligimizni ko'rsatib qo'ydikmi? Ha? Lekin baribir hokim ko'rgani yaxshi edi-da, boshqacha edi-da. Kim uchun qilmas, shu hokim uchun qiluvdim-da. Bitta maqtab ketsalar, qancha men osmongacha bor yiqol, hamma yiqol. Ko'chatlarni o'z. Asfalt to'xtat, asfalt qilmasin. Men ketdim. Qayoqqa? Uxlayman. 2 kundan beri uxlaganim yo'q edi, onasini yemsin. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim. Dada. Men bachalar bilan kontra borib kelay. Menga yordam bermaysan, bacham? Ro'zadaman-ku dada. Ro'zadagi odam ishlamaydi. O ketdi kontrga. Ha. Sizlar ham ro'zam bachalar? Ha. Kim aytdi sizlarga ro'za tutgan odam ishlamasin deb? Bu uydagilarga yordam berish kerak. Ebi savob beradi, bachalar. Davay. Iftorlik mendan bugun. Qancha? Yerim bor deb turgansizmi? O'g'dash kerak degansiz-a? 3 ta ishchi bor, 3 ta. Suyutig'i 180 mingdan. Faqat pulini men bilan gaplashasiz. Aytgan bo'lsang kelmaydi yoningga. Hay masalaga keldim. Og'a chiqmaykan nima aytmaysan? Iftorlik bugun Bellissimodan. Ana, uzotinglar qani? Baba mana Bellissimo pizza yo'rda. Dastlabki aytasan, siraz keltirib beradi bachalar. Hozir mana 3 xil Ramazon siti bor ekan bularda. 1 kishilik, 2 kishilik, 4 kishilikgacha bor ekan. Ertalabki 11 dan yana ertalabki 5 gacha ishlaykan bular. Yana bularda bitta foydali tarafi bor ekan. Kim Ramazon sitini xarid qilsa, 5% vaqf fondiga o'tkazilar ekan. 5%. Yaxshi. Tushundingizmi? Davay qo'qinga. Olimdan, davay oching. Dada, hamma ishlar etib bo'ldik. Iftorlikdan keyin jo'rlarim bilan kontra borsak bo'ladimi? Iftorlikdan keyin ana bu tepa svit yoqib beraman, kirib toshsizlar.